بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا زيدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين خب سلاب الأن أرادت لديك مخرجات موضوع سنة بلاشاتو دي مخرجات أرادت حرف خاصة بولادي جوائل يعني جوف حلقوم لسان shafatan va xayshun bu arabiy nomlar jav javfdan nima chiqardi mat harflari ya'ni alif vovya wow, yeah. bir harfni cho'zib berish uchun xizmat qiladigan shunchaki a aytaylik faemas uni cho'zib beradigan fa mana shunaqangi ha deb cho'zadigan uh, harflarimiz javdan hosil bo'ladi jav so'zini ma'nosi nima edi g'ovak degani g'ovakha yeah. ho'p va biz javb harflari haqida gaplashdik keyin halqum halqumdan nechta tovush chiqadi oltita tovush chiqadi oltita tovush uchta o'rindan chiqadi halqumning eng tubidan halqumning o'rtasidan va halqumning eng yuqorisidan ha eng yuqorisidan g'oyin va xo harflari chiqadi mana shu narsani o'rganib va tilga yetib kelgandik va biz tilga yetib kelgan holatimizda til arab tilida -de, lisan deb nomlanishi Gendir, tanələga, çişiqə, ə, ə, yöki, ə, milkə, o' aslini olib qaraganda mana shu bir parcha go'shtni tepaga tanglayga tishga yoki milkka tegishidan yoki orqaga tortilishidan qanaqadir bir tovushlar chiqishi va inson o'zining zehnidagi ma'lumotlarni shu tovushlar orqali keyingi shaxsni zehniga ko'chirishi bu aslini olib əsl, qaraanbitta nega ayni shu til boshqada bor misol hayvonlarda bor misol a nega bularda shu xususiyat yo'q ularda ham shu tilni qimirlata olish salohiyati bor bunday olib qaraganda bu mo'jiza alloh taolo shu mo'jizani insonlarga bergan va insonlar mana shu bilan hayvonlardan ajralib turadi aslida mantiq ilmida ham insonga ta'rif berilganda natiq deydi nutq qiluvchi hayvon deydi insonga inson kim desa nutq qiluvchi hayvon chunki ta'rif jami' va vamni bo'lish kerak ya'ni ba'zi narsa inson deganda de, zehniga keladigan de, hamma narsani jamlab olish kerak va inson deganda inson tushunilmaydigan narsalarni chiqarib tashlash kerak mana shunaqa ikkita qismdan iborat bo'lish kerak inson nima desa inson hayvon hayvondan biorat jonzot yani jonli narsa tshunarli demak bu tarif butun hayvonlarni jamlab oladi. endi hayvon deganda de zehningizda de demak ot ham kiryapti qushlar ham kiryapti inson ham kiryapti hamma narsa kiryapdi baliqlar ham kiryapti bu jomiya endi insonga to'g'ri keladiganini olib qolib qolganini chiqa kerak va natiq deb nutq de qiluvchini olib qolyapmiz shu bilan qolgan hayvonlar bizdan ko'tarildi qushga ta'rif berilganda hayvon uchuvchi qush uchuvchi hayvon bo'ldi demak siz hech qachon zehningizga ot kelmaydida mana shunaqa ya'ni insonga ta'rif berilayotganda ham nutq qiluvchi hayvon deydi demoqchiman ah, bu nutq insonni inson qilib beradigan asl xususiyatlardan bittasi lekin shu nutqni qanchalik go'zal bo'lishi yoki nutqni ravon bo'lishi yaxshi yetib borishi inson o'zini fikrini o'ziga yetkazish birinchi ma'noda quloqqa bog'liq ya'ni inson eshitadi keyin chiqadi tildan e, gapirmaydiganlarni ham turlari ikki xil ba'zilarni tilida o'zi nuqsoni bor bo'lganligi uchun gapirolmaydi ba'zilarida qulog'ida nuqson bor tilini agar tekshirib ko'radigan bo'lsangiz tili soppa soq qulog'ida nuqson borligi uchun ya'ni eshitmaganligi uchun gapirolmaydi ya'ni demoqchimanki tilni to'g'ri bo'lishligi quloqqa bog'liq ya'ni biz arabiy harflarni to'g'ri chiqarishimiz bu o'rganayotganimiz bu harf falon joydan chiqadi u harf iston joydan chiqadi deb o'rganayotganimiz shunchaki ikkinchi darajali narsalarni o'rganganmiz aslida ya'ni ikkinchi darajali deganimiz biz yaxshi o'qishimizga yordam beradigan narsalar b aslida yaxshi o'qishimizni eng zo'r qilib beradigan narsa eshitish biz hali asosiy darslarga harf mavzularga kiramiz bitta e, harfni bir necha marotaba ya'ni elliktacha o'ttiztacha eshitishni vazifa beramiz ko'p eshitishingiz kerak qachon o'sha harfni to'g'ri variantini ko'p eshitasiz o'zingizn qulog'igizga o'tiradi keyin tiliz o'shanaqa harakatlanadi oadimmi Xo'p, bismillah endi til mavzusiga keldik biz til mavzusini gapirgan vaqtimizda til bir necha qismlarga bo'linadi degan Va alaykum assalom. Xo'p, tilning orqa negiz tarafi bu endi til o'sha oxirgi e, halqumni quyi qismiga ulanadigan joy deb ketdika va tilni xo'p, bundoq qolsak va tilning orqa qismi orqa qismi ham ikkiga bo'linadi. ya'ni chuqur orqa tarafi va sal oldiroq tarafi lekin ikkalasi ham tilning orqa qismi hisoblanadi tushunarlia va tilning o'rta qismi va tilning oldi qismi va oldi qismi ham ikkiga tilning old yuza qismi va tilning old uch qismi nega bu bunaqangi daqiqa bo'lib tashladik chunki yuza qismini tekkizsa harf chiqadi uch qismini tekissa boshqa harf chiqadi bu harf chiqarish uchun boshqa u joyini tekizib qo'yish ya'ni xatolarga sabab bo'lib qoladi shuning uchun biz yaxshi bilib olayli tilimizning oldi uch qismi va o'shaning yuqori tarafi yuza qismi mana shu qismlarga bo'linadi ya'ni demak tilning orqasi o'rtasi oldi va demak uchga bo'ldik agar umumiy bo'ladigan bo'lsak orqa oldi va orqa e, o'rtasi va oldi va tilning yon qismi yon qismida ham arab tilida harf chiqadi va buni biz o'tgan darsimizda boshida aytib o'tib ketdik ana shu tilning yon qismlaridan ham harflar hosil bo'lganligi uchun arab tili boshqa tillardan ajralib turadi chunki birorta tilda tilning yon qismidan ham harf chiqmaydi tushunarli a ho'p endi mana shu til uh, a'zosida o'nta dona mahraj joylashgan biz umumiy mahrajlar nechta dedik o'n yettitaning o'ntasi tilda joylashgan ekan o'n yettitadan biz uchtasini yuqorida o'rganib ketgundik a haliqumda o'rganib ketuvdik ho'p ular birinchisi tilning eng tubi ya'ni tilning eng oxirgi qismi bu degani undan uyog'ida nima bor degan. halqum boshlanadi halqumning eng yuqorisi boshlanadi sizlar boshida o'rganyapsizlarmi g'oyn xo. undan keyin o'sha tilning orqa qismi orqani ham mana bu joyda biz nima dedik ikkiga bo'ldik mana orqani a siz mana til negizi degan mana bu joyiga xayolingiz ketmasin chunki bu til negizi degan bu joy tilning orqadagi o'sha halqum qismiga ulanadigan joyi bu yerdan harf chiqmaydi tushunar mana shu joydan farazan halqumning eng yuqorisi deb inobatga olib shu yerdan g'oyin xo chiqsa shoyat mumkin bo'lsa balkim ho'p endi tilning orqa qismi mana bu joyni nazarda nazardatutyapi unda ham tilning orqasini ham orqasida ya'ni eng tubi mana bu ko'k joy thuli bu joydan qof harfi chiqadi qof ha endi bu harfni sukunlik holatda qanaqa sifatga ega edi qalqala ana shu sababdan aqo aqo deb uni ko'taramiz aq deb qilmaymiz kumim, yoi aq deb ayrimlar havo qo'shib chiqaradi aq iq, rah, iq, deyb, iqa, iqa, aqa, aqa. bu ham xato iq ro iq deb o'qiydi bu ham xato iqo iqo aqo aqo ko'taramiz bu harfni shunaliga uni tebratamiz ho'p undan keyingi harf ya'ni tilning yuqori qismi bo'lmish qof harf chiqadigan joydan pastrog'i ya'ni mana bundan qof chiqdimi hamma ko'rib turibdi mana bu joyni nazarda tutyapti har ikkalasi ham tilni nimasi hisoblanadi mana orqasi hisoblanadi ha biroq tilning orqa tarafi va undan sal oldinroq tarafun hop undan nima chiqyapti ekan kaf endi kaf harfiga to'xtalamiz kaf harfiga nega chunki o'zbek tilida kaf harfi tilning o'rtasidan chiqadi mana bu joyda agar rasmdan ko'rsatadigan bo'lsak mana bu joyda kaptar deysiz mana shu joydan chiqasiz k k deb endi o'zbek tilidagi kdan e, arab tilidagisi farqlanadi ya'ni arab tilinisi go'yo o'zbek tilida talaffuz qilinadigan g, tlidide, e, g harfi chiqadigan joydan chiqadi arab tilida tushunarlia xuddiki agar yana tushuntiradigan bo'lsam rus tilidagi k bilan bir xil rus tilida kiniga demaydi k bilan aytadi k orqaroqdan aytadi mana shu o'rni ya'ni orqaroqdan aytiladigan o'rin aynan mana shu belgilangan sariq nuqta tushunarli o'zbek tilida maydan chiqadi arab tilida bo'lsa yuqoridan chiqar ekan endi bu kaf o'rin jihatdan qaysi harfga yonma yon ekan qof qof qofning qanaqa sifati bor edi halqalar endi kafda ham shunga moyillik bor lekin qalqala yo'q tushunarlimi balkim qofda ham kafda ham shidda sifati bor shidda o'sha qalqala harflarning hammasi shidda sifati bor tushunarlia qalqala harflarning hammasida shidda bor shidda nima degani qattiq chiqishligi lekin ba'zi harflar bor ularda qalqala yo'q lekin ularda ham shidda bor endi farqi nima desangiz shidda harflarda yuqoridagilarga nisbatan qattiq chiqadi misol uchun mana ha portlovchi sifat ya'ni misol g'oyin xo gwa. ah, bularda talaffuz qilayotganingizda ag'u mana sirg'alib chiqadi g'o ozgina talaffuz qilib sir sirg'altirib turib keyin fatha berasiz g'o g'i mana g'i g'u g'o shunchaki g'o demayapmanda g'o demayapman ozgincha talaffuz qilyapman va talaffuz qilishimni ham nimasi bor imkoniyatim bor chunki harfni chiqara olyapmanda g'o mahraj biror to'la yopilib qolmayapti bularni g'o g'i g'u endi qofdachi qo deyolmayman maxraj qattiq turadi unda unga birdaniga tovushni talaffuz qilishim kerak qo lekin narigida nima edi g'o bundachi bitta chiqadi qo qiy qu ha sukuniy holatda aqo chunki bu qof bilan naryaddagi g'oyinning sifati ikki xil g'oyinda sirg'alish sifati bor uni rohova deymiz qofda bo'lsa portlab chiqish sifati bor tushunarlia agar qofni ham sirg'altirsangiz xga o'xshab qoladi bu xato hisoblanadi tushunarlia qo demaysizda xo deganga chiqib qoladi bu xato tushunalika qo bir bittada chiqadi qo qi u qo qi u mana endi xuddi shu sifat kafta ham bor ekan faqat qofdan farqi qofda qalqala ham bor Kafta qalqala yo'q lekin mana shu nima sirg'almasdan mahrajdan bittada chiqish bor tushunarlia ka qi, ku qilib talaffuz qilamiz ka ki emas. tushunarli ka ki ku qilib talaffuz qilamiz endi qofni sukunli holatda qalqalaydi Aqo qala kafning sukunlik holatda o'sha shiddat sifat yana ha? ham ko'tariladi qarang qof sukunli holatda aqqo aqo ha? Kafda bo'lsa birato'la qalqala yo'qda qalqala sifatga ega emas lekin qof bilan boshqa bitta sifatda shiddada ular bitta joyda tutashgan ana shu sababli kafda ham havo aralash ham ana bunaqangi kuchlilik yuzaga keladi ak ak qilamiz akka qilsak nima bo'lardi Aqo o'xshab qalqala bo'lib qolardi lekin biz akka demaymiz ak ak havo chiqib ketish kerak ak ak ana shu oldi taraf ak ak deb tilni o'rtasidan emas orqadan ak ak ha ak bar ak bar ak demaymiz endi nima deymiz orqadan chiqaramiz ak ak ha mana bu kafning nima sifati bor ekan bunda shidda borligidan tushunarlik a yana shidda sifati bor harflardan yana bir ikkita bor bittasi kaf u yuqorida halqumning eng tubidan chiqadigan harflarni sanadik qaysi harflaridi hamza va ha ana shulardagi hamza ham xuddi shunaqa chiqadi mana sukunli talaffuz qiling a i u sukunli holatda a mahraj yopildi Ha? mana bunda a a demayapmanda tushunyapsizmi Bu, bunda qalqala yo'q biroq bunda shidda bor a misol uchun hamn talaffuz qilyapman nima bor bunda ha mana rohavo bor tovushni qanchadir chiqaribdir keyin fatha qo'yapman ha tushunarli ha a, -a mana lekin hamza nima qilyapman a bo'ldi a i u nargidan farq qilyapti eshiting yaxshilab demak bunda nima sifat bor shidda sifati bor ha lekin qalqala yo'q demak shidda sifati bor harflar qalqala harflarning hammasida shidda bor a qaysilarida qalqala harflarha y of b po ha jim b aytildi dal qof po ba jim dal beshta harf qof po b jim hamda nima ekan dal mana shu beshta harfda nima bor ekan halqalar bor va bu beshta harf talaffuz qilayotganimizda buni sirg'altirolmamiz ja demaymizda ja agar ja desangiz jga o'xshab qoladi jf bu yo'q bunaqa harf yo'q arab tilida ja bitta chiqadi aj tomon Ha? De, be, ha? Ko, to, da b kal a qo to mana beshta harf sukunnik holati bularda qaqala bor lekin shidda harflari desangiz ham shu beshta va yana uchta bor ularni ikkitasini o'rgandik qaysilar hamza kaf bitta qoldi shidda harflarimizdan bitta qoldi uni o'rganamiz bittasini o'rniga endi gaplashib ketamiz demak sifatlardan ham qisman xabardor bo'lyapmiz sizlar bilan demak harflarni to'g'ri talaffuz qilishimizni yuzaga keltirib beradigan narsalar mahraj va sifat shuni yaxshi bilinglar mahrajlarni gaplashyapmiz va sifatlarda ham palqali harflari va yana qo'shimcha uchta harf bularda shidda sifati bor ya'ni portlaydi tovush poq etib chiqadi bundaq qilib aytganda o'shanan sirg'alib chiqmaydi ua ho'p ular shidda sifatdagi harflar qof to ba jim dal ya'ni qalqala sifatdagi harflar bilan birgalikda yana uchta harf ulardan ikkitasini o'rgandik hamza a bilan a va kaf ak tushunarlia ho'p endi uchinchi o'rin tilning o'rtasiga yetib keldik mana bu mana bu qismda nimaga yetib kelibmiz tilni o'rtasiga yetib keldik ho'p tilning o'rtasi uni tilning o'rtasi deganimiz tilning o'rtasi o'zining yuqoridagi tanglayga tilning o'rtasi tegishligi bilan har harf hosil qilinadi ularda ular qaysi ular harflar jim shin ha jim shin hamda ya harflar ho'p ha. endi bularga to'xtalamiz ho'p o'zbek tilida j harfi tilning o'rtasidan ma sal oldirog'idan sh ham xuddi shunaqa y ham xuddi shunaqa sal oldinrog'idan chiqadi lekin qisman o'rtasidan desak bo'ladi lekin arabiyatdaqa mustahkam emas ho'p endi jim j arab o'zbek tilidagi j arab tilidagi jim bilan o'zbek tilidagi j ni farqi bor o'zbek tilida j qilib oldidan tilimizni old yuzasini tepaga tegkizamiz j jo'ja qilib oldidan gapiramiz arab tilida bo'lsa orqaroqdan j aj aj qilib gapiramiz sal orqaroqdan j j j ji ju qilib talaffuz qilamiz tushunarlik a, c, a c. endi ba'zilarda tilning o'rtasini yuqoriga ko'tarish masalasi qiyin bo'ladi buni man e, bugun olib e, kelyapman ba'zi ustozlar maslahat beradiki o'sha misvakni tilni mana yani bu yonbosh tarafdan kirgizib tilning orqasiga yonbosh ishni orqasidan kirgizib tilning o'rtasiga qo'yib keyin talaffuz qilsangiz o'xshaydi şey. ya'ni tilni o'sha orqali ko'tarsangiz bo'ladi tushunarlima misol uchun mana shu qo'limni ko'rsatib beradigan bo'lsam yonboshdan tiqib mana misvak bo'lsa aj aj ja ja misak ana shu o'rniga qo'ysangiz til o'z o'zidan tagiga qo'ysangiz ko'tariladi tushunarli endi biz aynan jim harfiga kelganda buni bu mashqni beramiz va aynan shu uslubda o'qishingizni talab qilamiz qachon shunaqa o'qib berasiz keyingi harf ko'tasiz ho'p ho'p keyingi harf shin sh o'zbek tilida ham sh bu arabiy şey shinaqa chiqmaydi bu ham oldinroqdan shi shashli qilib aytamiz ha arab tilida bo'lsa shin harfining o'ziga xos sifati bor u sifat tafasshiy ha to'xtanglar jimda qanaqa sifat bor edi jim o'tib ketib qoldiku jim a o'tganmiz bir marta qalqalar bor jimda qalqalar bor vo yanaqa nima bor shia borboa aytdimku to'g'rimi ho'p endi sh shinda nima bor sha mana talaffuz qilib berdim hb cha cha emasda bu ozgina talaffuz qilasiz sha ha shu bilan birgalikda endi shin harfida tafashshi degan sifat bor shinni o'ziga kelganda o'rganamiz buni xo'p tafashshi nima degani tafashshi yoyish degan ya'ni shinni tilni mana bu yonaqasiga sh taraf tovushni talaffuz qilayotgan tilni yonaqasiga tovushni yoyishingiz kerak bu rus tilidagi shi, sh shkoladagi sh bilan bir xil ya'ni bir xil degani shunga o'xshaydi tshunadi biz o'zbeklarga o'shab sh to'r chiqmaydi balkimo myon, yonga yoyasiz tovushni sh sh, sh, ti, tu. min ash min sharri sh. shush sha shi shu emas sha ti, talaffuz qilamiz tushunarlimi sukun holatda ash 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 yonaqasiga yon yon yoyamiz endi ba'zilarni xatolari shindagi xatolar ikkita tishni tishlab oladi ash ash bu xato tish tegmaydi bir biriga mana shu halqum e, tilning o'rtasidan hosil bo'ladigan tovushlarni talaffuz qilayotganda tishlarni tekkiziboradi Ja ja bular xato til tish bir biriga tegmaydi balkim haligi misvak masalasini bekor ochmadim aynan misvak kichkina ingichka misvaklar borku shuni qo'yganingizda tish ikkita tish orasi shuncha ochiq turishi kerak bekorga uni qo'ydirmaymiz chunki bu yoqdan qo'yganingizda ua ohik ho'p demak tilni o'rtasidan yuzaga keladigan harflarimiz jim shin hamda uchinchisi nima ekan ya endi y harfi y harfimiz ham o'zbek tilidagi emas o'zbek tilida qattiqroq talaffuz qilasiz ya yi ay ezasiz ammo arab tilida yengil мягкий shunchaki ya yi yu oddiy ay ay tomon ay tushunarlia yengil talaffuz qilinadi va bu harflar yana qaytarib aytyapman tilning o'rtasidan va urg'uni zehnan ongan tilni e, o'rtasiga bering tushunarlia bu mahrajlarni hozir qisman o'rganib ketyapmiz hali harflarga inshaalloh to'xtalganimizda e, bunga yana alohida bu harf qayerdan hosil bo'lardi falon filoman misol uchun sizlarga o'ttiz sakkizinchi bet ekan misol mana bo harfimiz aytaylik mana jim misol jim harfini to'xtalganimizda man ha? mana alohida rasman mana jim haligi wifi belgisii qayerdan chiqishi rasmda ko'rsatilgan va qarang harfning hosil bo'lish o'rni jim undoshi tilning o'rtasi tepa tanglayga qattiq urilishidan yuzaga keladi aj aj qilib urasiz ho'p ushbu harf jahr hi jahar jahar sifatini ham hali inshaalloh o'rganamiz ho'p portlovchi ya'ni shidda hisoblanadi hozir gapirdikku sifatlarini baribir yana har bitta harfga to'xtalganimizda o'sha harfni ham o'rganamiz deyapmanku har bitta harfga to'xtalganimizda yana eslaymiz haligi bitta umumiy tanishyapmiz hozir misol uchun b harfiga to'xtalganimizda eslaymiz nima sifatlar ba qalqala sifati bor ba istefola bor yo'q unda tushunarli a b yana nima yana shidda bor deb tanishib o'tib ketamiz tushunarli ho'p endi jim mana j undoshi til o'rtasi anlaga qattiq urilganligi sababli qattiq va jarangdor chiqadi shuning uchun o'zbek tilidagi ch va rus tilidagi j tarzida mutloq talaffuz qilinmaydi j qilib o'qimaymiz buni ho'p bundan saqlanish kerak bundan tashqari bu harfda yana qalqala xususiyatiga ega endi mana o'qib ketamiz ja ji ju endi mat harflar ja ji ju endi mana aa. Aa a a bilan, a j ha i j u j u j u j ha keyin bana... Inni... mana qolgan jam jan va hokazo va hokazo ha endi bu buyog'iga qarang mana shuna qilib ikkitalik keyin uchtalik keyin to'rttalik mana qator qilib mana shu harfga o'ziga doir misol bor bitta misol qilib shunchaki o'rtadan ko'rsatyapman sizga endi voy bu minni hali biz bilmaymizku nuni bilmaymizku degan savollar bo'lsa jim harfidan oldin mana mana shu yerda qaysi harf kelgan bo'lsa oldin o'tilgan bo'ladi shu ha shun keyingi harfda jim misoli kelgan bo'ladi jim harfi ishtirok etganbo'ldi undan keyingi harfda yana keyingisi ya'ni qaysi harfda o'tilgan bo'lsa keyingi harfda o'sha harf ishtirok etadi tushunyapsizmi hop misol uchun yana sizlarga bitta

tushun qalqala ha o'zbek tilidagi b ga o'xshamaydi o'xshash lekin bdaqa emas o'zbek tilidagi b unaqangi mutloq b emas chunki ko'plar o'zbek tilidagi b ni yuqoridagi shidda sifatini a shidda yo'qda bizda ya'ni qalq portlovchi degan narsa bor ya'ni talaffuz unchalik urg'u berilmaydi shuning uchun ko'pchilik b bis bis bni urg'usini bermasdan bismillah deb bg o'xshab qoladi talaffuzda tushunarli a ho'p endi qarang a ba mana faqat a bilan b ishtirok etgan xolos e'tibor bergan bo'lsanglarmana a ba a bi ha abu ba b cho'zamiz ba b ha babun mana tanvin tanvin mana ko'rinyaptimi ba bun ha ba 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 faqat e'tibor bergan bo'lsangiz faqat b va a dan iborat shu yerdagi mashqlar tushunyapsizmi keyingi harfga o'tamiz mim mida bo'lsa b qo'shilgan boshqa harf yo'q a mim va bdan iborat misol mana shundoq qilib inshalloh harflarni o'qib ketamiz sizlar bilan tushunarliahop mavzuyimizga qaytamiz hop demak tilning o'rtasi uning qarshisi yuqori tanglayda nima ekan jim shin, ya yeah, harflari talaffuz qilinar ekan endi 4 mahraj tilning oldi qismi tilning oldi qismiga kelganimizda 4 mahraji qismiga kelganimizda mana shu joydan biz tishlar haqidagi masalaga o'tishimiz kerak tushunarli tishlar haqida inshaalloh hozir gaplashamiz e, nima qilganmi bu pauzaga ko'rdingmi shundahop bismillahi rohmanir rohiym tish va unga bog'liq bo'lgan ma'lumotlar endi bu joyda tish va unga bog'liq bo'lgan ma'lumotlarga rosa kirishganmiz hattoki o'sha zubno ham bunchalik ma'lumotni bilmasa kerak lekin isman bilib o'tib ketish kerak kirdikmi yaxshiroq o'rganib ketish kerakda baribir tish va unga bog'liq bo'lgan ma'lumotlar sog'lom insonna hammamiz bilamiz o'ttiz ikkita tish bo'ladi odatdan o'zi yigirma sakkizta bo'ladi lekin o'sha keyinchalik o'sha aql tishlari chiqish natijasida baribir o'ttiz ikkitaga boradi agar qolganlari to'kilib ketmasa ho'p ana shu o'ttiz ikkitadan o'n oltitasi jag'ni yuqori jag'da hammamiz bilamiz o'n oltitasi pastki jag'da bo'ladi shu yani o'n oltita yuqoridagi pastdagi o'n oltitani bilib shulardan nechta so'zi harflarda ishtirok etadi til nechtasiga tegadi o'zi tushunlika nechta harf qayerdan tishimiz tushib ketsa harf chiqarolmasligimiz yuzaga kelib qoladi shun ba'zilarda orqadan tishi quri kelgan bo'lsa ham harf tishimizi endi deydi chiqarolmaymiz deydi misolda qaysi tishlar o'zi kerak harf chiqarishga tushunarlikmi ha o'shani o'rganamiz ho'p harflarni talaffuz qilinganda tepadagi o'n oltita de. tepadagilarni hammasi ekan demak va pastdagi ikkita jami o'n sakkizta tish muntazam ishtirok etadi tushunarlimi pastdagi ikkita tish va yuqoridagi o'n oltita tish harf talaffuz qilganda bo'lib ham arab harflarini talaffuz qilganimizda mana shu o'ttiz ikkitadan o'n sakkiztasi ishtirok etar ekan ho'p endi umumiy tishlar olti xil ularning nomi va soni quyidagicha ho birinchisi kurak tish kurak tish degani bu o'zbek tilidagi nomi v bu tish insonni old tishlari ya'ni ikkita tepada ikkita pastda biz hali quyon tishi deb qo'yamiz eng birinchi chiqadigan tishlar buni kurak tishlar deydi arab tilida de, e, bular jami 4 ta, ya'ni tepada ikkita pastda ikkita arab tilida buni sanaya deydi sanaya tishlar. tushunarlia endi e, biz harflarni yuqorida o'rganayotganimizda man mana shu joyni o'ziga kelganimizda hali yuqoridagi masalaga qaytaylik to'rtinchi mahraj tilning oldi qismia pastki old kurak tishlari qayer ekan ha pastki old kurak tishlar pastki pastki ikkita tish ya'ni pastki sanaya tishlar ikki dona tish tushunarlimi mana shu tishlarning ichki tomoni ya'ni orqa tarafiga tilning uchi tegsa qaysilar chiqar ekan zay sin mana shu mana shu tovushlarni chiqarishni bilishimiz uchun demak tilni qayerga qo'yishni bilishimiz kerakda mana ba'zi joylarda harflar o'qitadi harf o'rgatadi ba'zi o'quvchilar uyda rosa mashq qilib kelib turib oxiri so'raydi ustoz shu qayerga qo'yay tilimi deydi desa hali ham bilmaydi za mana chiqarasan-da za deydi yoki soat harfini Sodda ko'pchilik qiynaladi qanaqa chiqaraman Sod, so o So, qilasan bo'ldi o'tmaydi-da. ba'zi holatlarda o'quvchiga shunaqangi tilni qayerga qo'yishligini mana bunaqa so'z bilan tushuntirib qo'yish kerak to'g'ri bu gaplar sizni zehningizda harfni hosil qilib qo'ymaydi mana shularni yaxshi eshitib olsangiz harfni zo'r chiqaradigan bo'lib qolmaysiz yana aytyapman qachon harfni eshitasiz mashq ko'p bo'ladi keyin chiqarasiz lekin bular qisman yordam beradi tilni qayerga qo'yishingizga yordam beradi chunki zay sin sod bularda ha tilimizning uchi pastki tishlarimizni yani. orqasida turar ekan lekin zay sin sodda ha tilni joylashuvi ham har xilda ba'zilarda tilning eng tubida ba'zilar ba'zida o'rtasida ba'zida sal yuqorisida turadi til ha tishni orqa tishni tilning uchini tushunarlimi xususan sod harfida qanaqa sifat bor edi a rohao boro talaffuzimizda bilyapmiz yana qanaqa sifat bor Ha? ao'zro havo bo'lsa shuyrda bo'lmaydi ha qalqala ha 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 boyagilarda qaysi sifat bor? qofda qanaqa sifat bor Sodda ham bor-ku deyapmiz-ku, so Endi istiola bo'lish bundan tashqari yana bu harfda itboq degan sifat bor itboq ayni bu o'sha harfga o'tganda o'rganamiz itboq atbaqo yopmoq itboq tilni uchi tishning orqasida qarang eshitib turing hali harfni o'ziga to'xtalganimizda ham gaplashamiz tilning uchi shu pastki tishni orqasida mana til tish tishni orqasida tilning oldi qismi borku tepa tanglaggi tegib turishi kerak tushundingizmi ana shu bilan u tovush ajrab turadi ana sindan sa deymizku unda unaqa yo'q tekis turadi sa a bunda bo'lsa so so tilni mundoq oldiroqqa tortib mundoq qilib nima qilishingiz kerak tilning oldi qismini old tepa tanglaga yaqinlashtirishingiz kerak va shu bilan birgalikda yana qanaqa sifat bor dedim bunda boroqda nega so dedikso <laughs> <"Istihala." gülüyor> nima edi tilni orqasi ko'tarilish ko'rdingizmi murakkabligini ham oldi kelib tepaga yaqinlashish kerak ham uni orqasi ko'tarilish kerak natijada mana bunaqangi egrilik hosil bo'ladi mana shu ya'ni sindan shunisi bilan farq qiladi ya'ni itboq sifati tovushni to'liq chiqishini yani, yopib qo'yadi mana si masda sle si, si. ha, farqini qarang C, sle e le uni kasrasiga si, si. o'zgarish kirmaydi ya'ni i tura turaeridi balki uning tovushini o'ziga o'zgarish keradi tushunarlimi man hozir imkon qadar qisman ya'ni hammasidan qisqa qisqa qisaqisqa ma'lumotlar gapirib yetyapman, bu gaplarni ho'sha harf kelganda ham gaplashamiz mutlaqo batafsil gaplashib keyin o'sha harf talaffuzga o'tamiz eslab qolganlar eslab qolsin yoki qisman shunaqa ma'lumotlar bor ekan deb o'rganib ketinglar bular yana o'rganamiz buni nimaga keltiryapman qayta qayta tushunib oling ya'ni bir ma'noda zehningizni ham tayyorlab boring ha demak bu manaqa ekan a bunaqa talaffuz qilinishi kerak ekan deb msol yangilar bor ichimizda ularga bu ma'lumotlar hammasini eslab qolaman desa qiyinchilik bo'lib ketishi mumkin bu hammasini zehnda yodlab hozir <laughs> ertaga hammasini so'rasa <laughs> javob bera olmasamchi deganaa unaqa panikaga tushmay qo'yavering thuna sizdan talab qilinayotgan <laughs> narsa demak ha soat qayerdan tilni h tishni orqasini tamom uni haligi tilni tegishi itiboq sifati itiboqda qanaqa bo'lishi bu hali to'xtalamiz a eslab qolsangiz nur <laughs> ustiga nur <laughs> tushunar ho'p endi qaytamiz tilga tishga qaytamiz demak ikkinchi turi to'rtlik to'rtlik tish ya'ni bu o'sha şey, kurak tishlaridan keyingi bitta man. bitta mana ikkita kurak tish bo'lsa o'ng tarafda bitta chap tarafda bitta tepada bitta a tepa o'ngda bitta pastda bitta ya'ni o'sha şey, oldi o'shaoshni oldidagi bittadan bittadan tishlar tuhunarli tepada ikkita bo'ladi u ham pastda ikkita bo'ladi mana bu tishni to'rtlik tish ya'ni rubaiyat deydi arab tilida rubaiyyat endi nimaga aynan yani, rubaayat deb nomlandi deysiz aslida arba to'rt degan yani. ruba eh? ruba eh? ah, robi to'rtinchi to'rt ma'nosini ifoda qiladi bu endi Ruba'i degan to'rtlik degani o'zi aslida mana boburda yoki uh, uvays nodiralarni she'riyatlarini qarasangiz ruboiylar yozgan o'zi ruboiy degan to'rtlik degani tushunarlikmi ho'p demak bu tishlar rubaiyat deyiladi ah, bu rubaiyat tishlarimizning pastkidagi rubaiyat tishlarimiz harfda ishtirok etmaydi bilib oling pastda qaysi harf qaysi tish ishtirok etadi bo'ldi tamom mana sha sanaya tish ishtirok etadi mana shu ikkita tish pastda demak yuqoridagi rubaiyat tishimiz ishtirok şi etar ekan tuda tushunarlia qayerdani ham hozir o'rganamiz qaysi harf ishtirok etadi uni ham o'rganamiz hozir keyingisi bo'ri tish bu o'sha şey, to'rtlik tish rubaayatdan keyingi turadigan haligi mana bu hammada biladiku aynan bo'rtib chiqqan tish ikkita tepada pastda buni bo'ri tish o'zbek tilida bo'ri de tish de deydi buni buni arab tilida anyab deydi anyab esinglarda saqlab qolsanglar nur ustiga alo nur bo'ladi nega e, ya'ni bir ma'noda yaxshiroq o'zlashtirib ertaga farzandingizga o'qityosangiz ham bolam mana bu tishni nomi bunaqa bu tishda bunaqa bo'ladi batafsil ma'lumot berasizda demoqchiman hop anyab demak bu ham o'sha tepada o'ng chapda bittadan pastda ham o'ng chapda bittadan bu ham to'rt dona tish jami nechta o'rgandikg mana yani uchtadan uchtani hammasi ikkitada ha tepada tepada oltita pastda oltita demak sanaya ikkita rubai va aniyab tamom bu tishlar oziq tishlar deyiladi ha o'sha mana shu olddagi tishlar oziq tishlar deyiladi tushunarli hop endi keyingi tish kulgi tishlari ya'ni aynan e, tabassum qilganingizda ko'rinadigan tish kulgich arab tilida ham aynan shu ma'noga yaqin bovahik deydi de o'sha bular ham o'sha bo'ri tishdan keyin bitta bitta tishlar ya'ni o'ngda bitta chapda bitta pastda ham o'ngda bitta chapda bitta buni nomi nima der ekan bovahik der ekan shu joyda boshqa guruhlarimga ham ba'zi o'rniandi aytib beraman sizlarga ham aytib beray bolhik o'zi bohika kulmoq degani bohika arab tilida kulmoq degani ho'p nima bo'lidi desangiz e mavzudan sal tashqariroq imom dohak imom dohak degan olim o'tgan dohak degani o'zi e, faal vaznidan bir e, siyg'atul mubolag'a o'zi aslida bir ishni o'ta ko'p bajaruvchi odamni faal vazni bilan yasashadi ya'ni yasab aytadi misol uchun e, non yopuvchi odamni xobbaz deydi yani, dohak xobbaz bir xil ko'rinishda işte yani. bu ham a uchuvchi odamni toyyar deydi tikuvchi odamni vaznlari ko'rinishlari bir xil agar tushunayotgan bo'lsanglar yoki aytaylik dengizchini mallah dehqonni fallah sartaroshni hallaq a tushunyapsizmi vazni bir xil kuluvchik ko'ta ko'p kuladigan odamni deydi. bohak endi u bu sifat nimani beradi desa u u ishni qilmasa ham tashqarida shunaqa deb aytiladi odam. misol uchun nonvoy odam bozorda kartochka sotib olsa ko'rib qolsangiz novvoyu deysiz tushunarlimi u yerda non yopmayapti u uni qiladigan ish harakati shu darajada mashhur bo'lib ketganki uni qilmay turgan bo'lsa ham siz u haqida gapirasiz ya'ni o'sha sifat bilan uni gapirasiz mana shu uslubda atasangizda imom dohak o'tgan u kishi nega bohak deb nomlangan desangiz u uh, tug'ilganlarida mana shu oldi ikkita sanaya tishlari pastki sanaya jax tishlari bilan tug'ilgan ya'ni ona qornidan o'zi tish bilan tug'ilgan odatdan chaqaloq tug'ilganda yig'laganligi sababli o'sha e, yig'laganda tishlari ko'rinib e, insonlar kulyapti degan ma'noda bohak da deb nom qo'ygan imom deb unga ism qo'ygan o'zi aslida e, aynan e, hukm ma'nosida ham aslida bola ona qornida olti oydan ikki yilgacha turishi mumkin endi hozir to'qqiz oydan o'tib ketsanglar bir narsalar olib olishyapti o'n oyga ham bormaydi aslini olib qaraganda olti oydan ikki yilgacha turishi mumkin imom bohak mana bunaqangi uzoq vaqt turganliklari sababli hattoki tishi ham qornida o'sib ketgan shu sababli u kishini imom bohak deb nomlashgan bizda bo'rivoy qo'yadi menimcha tug'ilgan bo'lsa kerakda to'g'rimi bo'rivoy deb qo'yadi endi shu yuqoridagi bir ishni o'ta ko'p qiluvchi ma'nosini beradigan bu ko'rinishdagi atama ya'ni mana shu ko'rinishda ifoda qilish alloh taologa nisbatan ham allam g'ofar o'ta kechiruvchi tushunarlimi Uç yoki xollaq yaratuvchi o'ta Öt, ko'p yaratuvchi degan ma'noni alloh taologa xuddi shunaqa sifatda nima deymiz biz ishlatamiz bu qisman shunchaki sizlarga mavzudan tashqari ma'lumot ho'p demak bovahik deb qo'yar ekan shu tishlarni kuluvchi tishlar bu kuluvchi tishlarimizni yani ham pastdagisi emas yuqoridagisi talaffuzetai eslab qoldik a yuqoridagi demak yuqoridagi hamma tishlarni çizler. shtr etadida pastda qaysilarii tanaya tanaya ikkita tishimiz hop endi yanchuvchi tishlar bu tishlar qaysi bu tishlar yuqorida o'sha bovahik tishimizdan keyin keladigan uchta tish uchta o'ng tarafda uchta chap tarafda uchta pastda ham shunaqa o'ng tarafda uchta chap tarafda uchta jami nechta işte bo'ldi olti olti ya'ni tepada oltita pastda oltita o'n ikkita bu tishlarni nomini aros deydi aynan bir nimani olib yanchimoqchi bo'lsangiz mana shu nima bilan ishlaysiz ya'ni tishlash ma'nosida bir narsani qattiq tishlaydigan bo'lsa shu tish bilan tishlaysiz keyingisi bu o'sha aql tishi ya'ni oxirida bitta bittadan chiqadi o'ngda ham bitta chapda ham bitta yuqorida ham o'ngidan bitta ham chapida ham bitta vaqt o'tishi bilan har xil holatlarda o'sha e, chiqadigan tish buni navajir deydi arab tilida navajir o'zi aslida aql tishi ham harflarni talaffuz qilishda o'ziga xos katta o'ringa ega emas asosiy harflarni talaffuz qilishga o'rindagi e, tishlarimiz olddagi fanaya uni oldigi rubaiyat va mana bu ikkita jag'imizdagi qaysi tishlar dedim ya tishlar. endi o'rtadagilarchi aniya bo'ri tishimiz qolib ketdi dovahid qolib ketdi bular haligilar bilan yordamida unga ham til tilam ularga tegadi lekin asosiysi mana bularga tegadi tushundizmi mana bu ikki tepadagi yon tishlariga <laughs> tegadi demak biz harflarni to'g'ri talaffuz qilishimiz uchun tepa tishlarimiz sog' bo'lish kerak ekan tushunyapsizmi pastki tishlarimizchi desangiz pastki tishlarimiz harflarni talaffuz qilishda faqat oldi ikkita ekan endi ha, demak demak pastdagi orqa tishlarimiz ham yo'q bo'lsa ham harflar chiqarar ekanda deyishingiz de mumkin ha harflar chiqadi biroq baribir pasta tishlar ham bo'lishi kerak nega desiz? Oh. havo ushlab turish kerak bo'ladi ba'zi. bo'lmasa pufillab chiqib ketib jag'igizda turmaydi tushunarlimi havo ushlab turish uchun ham ba'zi pastki ja tishlarimiz bo'lishi kerak lekin urg'u mana buisi mana bu harfni talaffuz qilasan desak u harf tish bilan bog'liq bo'lsa demakki asosan tilni yuqori tishlarga suyantiramiz ya'ni botirib yoki qattiqroq kuch bilan bosib turamiz yuqoridagi tishga okay. ho'p demak tishlar mavzusi tugadi mana bu joyda ana shu tishlarni rohati ya'ni kurak tishlari sanaya to'rtlik rubaiyat anyab keyin dovahik adros navajiz va hokazo mana bu joyda ana shu tishlarni e, sxema tartibda ko'rsatganmiz mana mana bu ikkita ko'k qanaqa bular sana oldagi qizillar rubayat bu tepasini pastda ham xuddi shu bor mana to'g'rimi undan keyingi mana bu ha anyab anyab nima edi bo'ritish undan keyingi mana bu tish jilmayish lovahikohi undan keyingi mana qator mana uchta ha asosiy yancjhuv tishlarimiz va mana bu aql Ma tish Men aytdimki talaffuzda mana bu to'ralasi va mana bu adros tishlari asosiy ishni bajaradi mana bu ikkitasi ya'ni e, bo'ri tish bilan bolahik e, tishlar ularga yon ya'ni til mana bularga qattiq bosilib to'ralasiga tegadi mana bularga endi o'rin borligi uchun shunchaki til tegib turadi shuning uchun tepa tishlarimizda mana shu hammasi deb shunga aytamiz tepa tishlarimizni hammasi harflar ishtirok etadi deb shunga aytamiz tushunarlia ho'p biz sizlar bilan hozircha mana shu oldi ikkita tishni ishtirokini ko'rdik pastki oldi ikkita tish pastki ikkita sanaishi qaysi harflar chiqdi shulardan zay sod Yeah, sin ha qarang eshting mana shu sukunli holatda az s tilizni o'sha pastki tishlarigizni orqasiga qo'ying Az, ya'ni tilning uchun o'sha pastka tishlarning orqasiga bunday qattiq bosim qilib bostiring Az s til o'sha joyda tursin Els hamma til o'sha joyda chiqadi nega bu kerak ba'zilar biz hoabiz o'zbek tilida zay ya'ni z harfini talaffuzda tilni unaqa joyga qo'yishga e'tibor qaratmang shunchaki jag'lar yopilgan holatda ikkita jag' yopilayotgan to'g'risiga til turadi o'zbek tilida zargar deb ko'ring yokiz o'zbek tilida ayting tilingizni tishinizni orqasiga qo'ymasdan shu ikkita tishingiz jag'ni yopayotgangizni o'rtasiga qo'yib turingda chiqaveradi z lekin arabiy z emas bu tushunarlimi a yo'q arab tilida til pastki tishni orqasida turishi kerak tushunarlimi ana shunda tiniq chiqadi hamda mana bu uchta sifat ya'ni uchta e, harf az as ls bularda ha yuqorida qanaqa sifat bor edi edishidda bormi shunda rohova bor undan tashqari bu uchalasida sofir degan sifat bor sofir nima desa sifat ya'ni tovush chizillab chiqadi bularda narigilarida jinda yo'q edi mana misol shin shin harfida ham tafashis sifat bormi nimaga yo'q ash lekin unaqa sofir yo'q bunda e? Ha, az boshqa a bor lekin ash yo'q tushunyapsizmi ya'ni hushtaksimon deganimiz yuqorida aytganimizdek jarang bilan ha, e? aynan shumsiz tiniq chiqish kerak ular. Xo'p, mavzuga mm. qaytamiz demak 4 ta o'rin to'rtinchi o'rin zay sin hamda sode ha. keyingi beshinchi o'rin tilimizni to'rtinchi o'rinda qayerga qo'ydik tilni oh. pastgi tishimizdai orqasiga qo'ydik endi beshinchi o'rin tilning 3 uchini qarang tilni qirg'ag'ini demayapman tilning 3 uchini hmm. 3 qismini chunki tilni o'zini bo'ldiku tilning oldi tarafi va uchi men 3 deganda oldin nazar teaman emas tilni ya'ni oldi oldi tarafini uchidagi oldi qismini tepa qismini deyapman tepa o'sha sana aytishlarimizga tekizamiz. va tepa sana aytishlarimiz bilan tilni oldi qismini o'sha bosamiz nima bo'ladi Ha, mana bu tovushlar f f qanaqa sifat bor rohova nima deysiz mana f f ha sizlarga tilimni aksar qismi chiqqanga o'xshab ko'rinayotgan bo'lishi mumkin biroq tilimni aynan uch qismi o'sha ikkita tishga tegadi tushunarlik mana buni talaffuz qilyapmiz f f ha endi bu tovush talaffuzakalar mana bu labimizni yon taraflari ishib qolmasin bo'lmasin tushunarli tovush shu joydan hammasini qo'yib yuboring f endi xuddi shuni jarangli variant l l l l zal harfini talaffuz qilayotganimizda tilimizni uchida vibratsiya bo'lsin l l tilda shunchaki havo pisillab ctishib ketadi zalda bo'lsachi qarang mana shu joyni o'zidan demak tushunamizki yangi sifat yuzaga keldi a jarangli va jarangsiz s nima jarangsiz chiqyapti zda jarangli chiqyapti demak yana bitta sifat jarangli va jarangsiz jaranglini arablar jahr deydi jahr so'zini ma'nosi jahriy namoz ham borku oshkora degan jarangsizni arablar hamis deydi hamis hamis degani havo aralashib chiqadigan to'liq chiqishiga to'sqinlik qiladigan qo'shimcha shum bo'lib shum aralashib chiqadigan tovushlarga hamis deydi al havo aralashib chiqyapti ha? bu ayni mana shu ikkita sifat pastni past, past, tilimizni pastki tishlarimizga qo'yganimizda ham bor di qani o'zinlar topinglarchi qaysi harflarda bor az as qaysilari jarangli qaysilari jarangsiz as az jarangli demak qanaqa sifat ekan arab tilida bu jahr ha as hams. qarang nega buni qilib bosib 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 sifatlar bilan aytib o'tketyapmiz mana shularga amal qilib o'qish kerak o'qiganda bismillah deb emas s qanaqa sifat bor mana As demak unda hams rohova rohova qanchali cho'zib talaffuz qilish tovush chiqyaptimi ha bismilla mana shunaqa qilib o'qish kerak dona dona qilib ya'ni bis bis tushunarlimi ho'p endi keyingisi zalda ham shunaqa al al lu zu demak zda qanaqa sifat bor jahar <coughs> vayana rohova rohova ozgina talaffuz qilisha ushlab turish azemas ekanda endi akalar au zu zu umas qarang yana eslatyapman tilimni uchini tepachaq tepa tishlarimga bosamiz dedimku mana mana bu harfd sifatdagi harflar mana bu mahrajdagi harflar talaffuzda hamma eshitib tursin mana bu mahrajdagi harflarni talaffuzida fa va za biror joyim ishimaydi tovush oldindan to'g'ri chiqishi kerak fa z s l tomom zu zu zumas zu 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 ha biz hali o'rganamiz bu harfni keyingi harfimiz vo endi qarang voda ham xuddi shunaqa faqat voda tilni orqasiga ko'tarilish borku to'g'rimi yana qanaqa bor istiola bor ya'ni va yana yana jahl bor Tushunalingmi? endi qanaqa qilamiz bunda tasir endi bunda bemalol shsiz vo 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 mana bu boshqa o bu desiz, demak mana bu zani ma'noni ishlatib qo'ygan bo'lasiz bu xato rosa aylandiku telegramda subhana robbi azimi azimmi imi ma'no o'zgarar ekan deb e'tibor bergan bo'lsanglar ha ana shu joydagi mana bu vo edi mana bu harf edi mana bu harf edi tushunarlimi vo al mana tilimni uchi tepa tishim bilan bosyapman tepa tepa stanaya tishim bilan tilim uchini bosyapman shu bilan birgalikda tilimni orqasiga ko'tarish natijasida bu yo'g'onlashyapti vo demak mana bu zal bilan mana bu zal bilan bir xil faqat zalda nima ekan istelo yo'q balki istefola bitta sifat qarag mahraj ham bir xil sifatlar ham bir xil ya'ni zalda nima rohova va nima yana jahl voda ham rohova jahr. lekin bitta joyda ola iste'folar bilan уже wow. ma'no ham o'zgaryapti Tushunyapsizmi? harf ham o'zgaryapti vo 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 demak qarang ko'plarning xatosi tilni uchini chiqarib tepa jah bilan bosmaydi Balki tilni uchini tepa tishlarni sanay tishlarini orqasiga tekkizadi vovo vo bo'ladi xato vo yoki mutloq tilni joyida turadi zo deydi qarang eshityapsizmi zo demak bildik xato ekan bu qarang vo qanaqa eshitilyapti zo qanaqa eshitilyapti tushunarlimi <laughs> zo degan harf yo'q arab tilida chunki biz demak bildik harflar qayerdan chiqyapti zoda tilingizni qayra qo'ayotganini o'zingiz bilmaysiz zo deb ko'ring bilmaysiz tushunarlimi demak xatoda bu vo tilni uchini tepa tishlar tepa tana tish bilan tilni uchini bosishimiz kerak bu harf harfa va zo deb oddiy zni yapti desangiz ham zni mahraji qayerda tilni pastga qo'yishiiz kerak past jatishlarni tishni orqasiga qo'yishz kerak unda umuman bu harf chiqaolmaydi zo bo'lib qoladi bu ham emas ekan tushunyapsizmi demak narigi zo azim deyayotganingiz xato ekan azim zo emas ekan zo degan tovush yo'q ekan vo vo mana bu tovush bor ekan tushunarlimi Xo'p, qaytamiz mavzuga 6 o'rin endi 6 o'rinda ana shu tilimizni men yuqorida sa za vo tovushlarida tilning oldi qismidesutirdim Tilning tepa tomonini tish bosadi ammo 6 o'rinda tilni mana bu qirg'oq. tilning uch qismi bor-ku, shu uch qismi tepa tishlarimdagi o'sha aynan sanay tishimni endi orqa tarafga tegyapti tilim eslab oling demak tilimni uchi pastki tishlarimni orqasiga teguvdi qaysilar chiqdi zay sin sod tilimni tepa qismini tepa tishim bosuvdi nima chiqdi sa za vo endi tilimni uchini tepa tishimni orqasiga tekkizdim Hmm. ha endi bu tekkizishim natijasida nima bo'ldi e, to ha to dal ta toga hozir to'xtalamiz avval mana dal bilan tani gaplashaylik hmm. ta qarang t harfi t tilimni aynan o'sha tepa şey, tishimni orqa tarafga tekizaman. tamom boshqa ish yo'q faqat bitta e'tibor beradigan joyigiz bor aka bunda t qarang a yashang shiddat sifati bor ha tushunyapsizmi chunki bu mahrad jihatdan qaysi harf bilan yonma yon bo'lib qoldi d qanaqa sifatli edi yo yeah, qanaqa shidda yana qalqala yana qaysi harf bilan yonma yon bo'lib qolgan ha mana mana bo Poda qanaqa sifat bor bunda ham qalqala bunda ham tushunarlimi hammasi shidda bular lekin ana bu to qalqala. dal ham qalqala. bitta o'sha joydan chiqadigan ta nima ekan qalqalar yo'q ekan yo'q bo'lgandan keyin u ham bitta joydan chiqyapti sifatlar yaqin bo'lishi kerak o'shuning uchun bu shidda sifati Tushunalingmi? endi shidda sifat deganimizda de, atmas attabbats bu shiddat yo'q bu yo'qolib qoldi shiddat nima bo'ladi chertiymiz kafni nima qilib chiqardik ak qildikmi a buni ham shunaqa qilib chiqarishimizga majburmiz at at deb chertishimiz kerak at hovoz chiqib ketish kerak endi qarang shu joyda xatolar bor atmas hakimlar sirkudagi t qilib chiqaradi bu xato qani ga qayer moliy moyilligi bor t ni tni ga? tushunarlimi tamom at at ovoz chertilib chiqishi kerak at at ha dab bat ha ana mana shunaqa uslubda talaffuz qilinadi. tushunarlia keyingisi dal bu xuddi ta chiqadigan joy faqat bunda shidda bilan biralakda nima bor qalqala bor Ada. Ada. ha ada, da da ada endi bu t harfini shiddasi bor dedikku shidda bor degani u at bo'ladi degan lekin uni harakatlar qo'yganingizda cha bo'lmaydi bu bo. ha dedikmi ka dedik oddiy tushunarlimi agar ka cha bu havo bilan chiqsa roha bo'lib qolar tushundingizmi hmm. rohavani farqi nima dedim havo chiqmas kerak chiqish kerak 'o <ghrumana>, havo bilan yoki bilan havo chiqib turib keyin fatha qo'yapman ha cha qilishim qha, xato tushunarlia ta yengil ta ti du at tushunarlimi da di du adi ad. sukunli holatda ho'p keyingisi qaysi harf fo ha buni

toda toda tilimni uchini tepa tishimni orqasiga emas ha orqasi biroq orqasining ham milk ulangan joyga tekkizaman tushunarlimi tepa tishim va milk ulangan joyga tekizaman tilim uchun. to o portlab chiqish kerak bu to <laughs> to ba'zilar labning yonboshi ishsin deb o'rgatadi bu yani ham bir ma'noda yangi o'rganuvchilarga osonroq narsa aslida labning yon boshi ishimagani yaxshi chunki biz buni ko'p bahs qildik nima La labni lab mana bu yuz ishsinmi ishimasinmi shaxsan yoshligimizda ishsin deb o'rganganmiz akademiyada o'qiyotganimizda ustoz ishimasin deb o'qitdi keyin bahs qilganimizda bu buasosy ustozdan so'radi boshqa bo'ldi oxir nima bo'ldi yangi o'quvchilarga isin deb o'qitverish kerak chunki agar ishinmasin deb o'qitsangiz, o'zi qiyinchilik bilan xaraj bilan chunki bitta bu harf emasda vo va. bor voan yani shunaqa qiyin harflar bor hali ularda mana shuni og'zini ishirib bo'lsa ham tovushni chiqarib quloqni o'rgatib olsa vaqt o'tgandan keyin buni ishirmasdan talaffuz qilishni ham eplay oladi tushundingizmi muhimi shuni chiqarib quloqni o'rgatib olish kerak tushunarlimi aslida bu labning ishi ishimasligi harfning hech narsasiga ta'sir o'tkazmaydi tushunarlia o chunki nima uchun desangiz labni yonboshini ishi nimadan yuzaga keladi havo chiqmasligidan po oam havo chiqarmaslik kerak chunki nimaga ha shidda bor Roho bo'lganda chiqib ketishi -çı kerakda havo pa z havo borda chiqib ketishi -çı kerak po shunday mana havo kelib chiqaolmay qoldi shuning uchun biz uni qalqala qildik alto qilib qalqala qildik ya'ni pok etib havoni chiqarib yubordik havo chiqarmayapmizmi endi yani bu yer ishishi tabiiyku tushunyapsizmi mana shu e'tibordan ishir ba'zilar ishirsin deydi ba'zilar ishirmasin deydi nima qilamiz aka yangi o'rganayotgan o'quvchilarga ishiraver deymiz aka chunki bundan o'zga chora yo'q unga baribir havo chiqmasligi kerak chiqmadimi demak birda havo qamalishi kerak bu mana shu yuz hisoblanadi hop Demek o undoshi nima ekan bu joyda iste'lo qolqola va qal, shidda endi jahr deganizga demak bundaham bormi jahr bilan ikkinchisi nima edi hams hams jahr bilan hamis bormi desa ha bor mana at Ad. qaysi biri jahr qaysi biri shidda t jahrmi d jahr at atman daraxt daraxtdi misol uchunda shunmi borku d bilan t bir biri bir bilan moslashmaydi bundoq qilib aytganda tushunyapsizmi d yuqorida aytganimizde baland temperament aytiladi t tə, past temperament aytiladi bu degani tni jarangsiz degani ad at mana buni farqlasangiz ham bo'ladi eshitib ade at tushunarlimi Xo'p, demak bugun sizlar bilan e, Alloh qodir qilganicha til mahrajlarini gaplashdik va til mahrajlarini tilning orqasi o'rtasi va oldi va oldini ham old oldi tishlar bilan bo'lgan hammasi tugadi tilning oldi oldi tishlar bilan mana shu harflarni chiqaradi xolos qolgan harflar bor lam ro nun bot bu harflarda tilning oldi ishtirok etmaydi ya'ni yaqqol o'zi ishtirok etmaydi tushunyapsizmi mana misol uchun al deyishingiz uchun oldi tishiz bo'lishi shart deyolmaysiz bo'lmasa tushunarlimi lekin lamda unday emas lam tilga tishga emas tanglarga tegadi tushunarlimi ha lamda yo'q tilning uch tegadi tilning oldi yuza qismi tegadi al tepa tanglarga tegadi buni inshaalloh kelasi darsimizda qolgan tilning mahrajlarini va yana qolib ketgan hayshum a ikilab ana shularni inshaalloh agar alloh qado qilsa o'rganamiz xulosa qiladigan bo'lsak sizlar bilan demak mahrajlar halqumda nechta edi kan uchta oltita harif uchta halqumda uchta tilda nechta e, o'rgandik y hali o'ntani o'rganmadik o'rgandik ha tilni o'rganganlarimizni sanaylik mana uchta bu turibdi mana o'rganganlarimiz Ha. orqadan keling tilni -no, orqadan keling <coughs> Qof. qof <laughs> makhraji. tilning -no, eng orqasi undan no, oldirog'ida kaf ikkalasi tilning orqasidan chiqadi lekin ikkita joydan chiqadi qof kaf ikkita ketdi nechta işte bo'ldi 5 beshta bo'l Xalqimga qo'shib gapiryapmiz keyin jim shin, ya. qayerdan chiqdi ular bunday qilamiz ekan bunday qilamiz ekan sizlar bilan mana maydan qarab aytamiz demak halqumdan uchta mana bu yoqda uchta turibdi demak mana bu joydan qof mana bu joydan kaf halqumda uchta bilan beshta bo'ldi mana bu joydan jim shin ya nechta bo'ldi oltita bo'ldi tilni o'rtasidan jim shin ya ho'p yettinchisi mana bu tilning uchi qayerga qo'ydik tilning uchun birinchi qayrga qo'ydik pastgi tishimizni orqasiga qo'ydik qaysi harflar chiqdi Zo yo'q zay al ha Ya. Yeah. xato o'qiyapsiz l pastga tishingiz orqasiga kiring l l ha s ls tomon tamam. nechta bo'ldi Halqumdagi 3 e, ta. qof kaf tilning o'rtasi va yana hozirgi tilni uchib pastga tishlariga yettita bo'ldi keyin tilni qayerga qo'ydik tepa tepa tishni o'ziga ha qaysilar sha ral ha vo bo sakkizta bo'ldi ha keyin tepa tishni orqasiga qo'ydik qaysilar thu yerdan o at dal mana jami sizlar bilan nechta to'qqizta sifat o'rgandik nechta edi o'zi e to'qqizta mahraj o'rgandik nechta edi o'zi o'n yettita edi biz to'qqizta o'rganmadik o'nta o'rgandik o'ninchisini kim topadi <laughs> o'ninchi mahraj birinchi o'rgangan mahrajimiz shuha javuf javuf birinchi mahrajku javufdan cool. mat harflar chiqardi-ku. chiqardiku tushunarlimi yani esladinglarmi hammanglar aliaa ana shu bilan 10 ta bo'ldi nechta qoldi jami bizda 7 yettita o'n yettita mahrajning tasi qoldi alloh taolo barchamizga xayrli manfaatli barkatila bersin bilmaganlarimizni o'rganib bilganlarimizga amal qiluvchi bandalardan qilsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.